Bir yigit masjiddan chiqib kelyapti, ko'ziga Azroil ko'rindi. "Azroil, menga qarayapsiz a?" "Ha, sizga qarayapman. Umringiz qisqa qolibdi, 4 kundan keyin huzuringizga kelaman, ogoh bo'ling", dediyu Azroil ko'zdan g'oyib bo'ldi. Haligi yigit uyga borib, ibodatini kamini qilaman, 4 kundan keyin dunyodan o'tar ekanman degan xavotir tushib, ibodat ibodat qilib turganda, bittagina singlimni holi nima bo'ladi, singlimdan xabar olmasdan ketaman deb ibodatini to'xtatib, singlisini ko'rgani ketdi. Juda uzoqda turar ekan. Borib singlisidan bilan ko'rishib, u bilan xayrlashib, yana qarangki, uyga qaytib kelib, 4 kun muddati o'tib bo'lib, bugun Azroil kiradilar deb xavotirda ibodat qilyapti. Yo'q Azroil. Beshinchi kuni yo'q, oltinchi kuni yo'q, yettinchi, 11-kuni masjiddan chiqib kelyapti. Endi Azroil kulib turibdilar. "Azroil alayhissalom, mani qancha xavotirga qo'yuvdingiz, 4 kunda kelaman dedingiz, bugun 11-kunu deganda, 4 kun rizqingiz qoldi desam, nima amal qilding deganda, amal qilolmadim, bitta singlim bor edi, singlimdan xabar olgani bordim deganda, o'sha singlingdan xabar olganing uchun, singlingga oqibat qilganing uchun Olloh ham senga oqibat qilib 40 yil umr berdi, 40 yil rizq berdi, yana 40 yil yashaysan degan xabarni aytib ketgan ekan, azizalarim. Tog'ni kechib o'tsa bo'lar singil uchun. Tog'ni kechib o'tsa bo'lar singil uchun. Jonni kechib o'tsa bo'lar singil uchun. Ota uyda ulg'ayish bor, qolish yo'qdir. Opalarni.